Bugun sizlar bilan biz boy va kambag'al o'ynaymiz. Har doimgidek men do'stim o'zi Games Gaming deb qo'ysa o'lib qolarmidi? Va bizning yangi do'stimiz ham bu. U boy bo'ladi va unda videoni boshlaymiz. Ham uxla. U, shunaqa dash chiqarishing shartmi? Jimgina uxla. Ular bugun nimagadir kun g'alat ya. U ana Qo'shlar chiqdi. U ana ketdi. Ana balakam to'xta. Bilmadim. O kim edi bu? Assalomu alaykum aka. Kimsiz? Yaqinda ko'chib keldim. Sizlarchi? Biz bu yerda 100 yildan beri yashaymiz, uyimiz ham chirib ketdi o'zi. Ha, kambag'alsizlar, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Hattoki menga normalniy kiyim ham yo'q. Oy, uzr, mana o'ldirib. Nima bo'lyapti o'zi bu yerda? Hozir ularning Nimaga? Uzr, nima deyotgan? Ikkovimiz pichirlashib turamiz. Nima deyarkan o'zbek emas. Bilmadim. Uzr, Minecraft. Bilish kerak. To'xta, Kecha urardim. To'xta. Misol barot. Yoz asta qalibda sandoqdan nimadir oldi. Biz bilamiz. Sandoqdan nimadir olib chiqadi. O, poylab turibdi. Chaqirib. Poylab turibdi. Ha, bo'ldi, boy aka nima deysiz? Ya, mana-ku boy aka. Boy aka, loy aka. Sen boy aka. Faqat talashmalaring, Ha. uchtadan bo'lishmalaring. Uxlab beryapman. Bilmadim. Atig'man. Uchtadan bo'lishma. Yur. Yeah! Bo'ldi, olmos bor, olmos bor, olmos bor, olmos bor. Sandiqqa solib qo'yamiz. Bo'ldi. Yur ketdik. Ha, yaxshi. Ey, menga zo'r g'oya keldi. Bu yoqqa kel. Tunda o'g'riga tushsaychi. Tafe, o'g'irlaylik. Nima deysizlar, bolalar, shunday qilaylikmi yo qilmaylikmi? Bilmadim. Ana tun bo'lsa hozircha biz un bilan tanishib olaylik, keyin Uylarini aylantirib chiqaylik, yur. Ya, ay, kallaga qilish urdingiz. Assalomu alaykum boy aka. Nima deb pichirlashdi? Hech Nima? narsa. Asqatda Qachon qo'yimdan nahot? A boy aka, taqta. boy aka video ketyapti-da, so'kinish. Edingdan qo'yib o'tdan, ey. Taq. So'kinma. Taq. Boy aka Sizlarga nima dedim? Boy aka, ish yo'qmi? Uyingizni aylantiring. Balla e'tibor bermanglar, boylar mana shunaqa. Ha, siz. Loy. Loy, loy, loy. Loy. Nima deding? Loy. Loy. Sal orqangdan boryapti. Endi poz. Aslan. Chiqo, ismini aytib yubordim. Bola ismini ham sotdim ana uni. Короче, ismini ham bilib oldinglar. Ana, Loy. O'zi bilan Minecraft yordam. Loy, Loyga. Hujum, uyini ko'raylik. Uyingizni ko'rsating bo'ldi aka, bo'ldi, urushmaymiz. Ana bo'ldi, ko'rga. O, mana oltinni uxlataman. Aka, bitta sandig'ingizni ko'ray. Nima bor ekan? Hech narsa olmadim. Bu yomon narsalar bor ekan. Yomon narsalar bor ekan. Yomon narsalar. Ko'ring. Oy, bo'pti boy aka. Boy aka, bo'pti. Hech nima olmadik. Hech narsa. Sapi, yuqa. O'chirsangiz aslim ketdi. Narsa. Aka, bu ay. Ha, o'zingizni bosing. Oling. Oling sen. Ismini sot. Ey, o'zingizni bosing. Bo'ldi, yarimtajon bo'ldi. Yarimta manda ham, Jimmy. Hech narsa yo'qmi deganlaring tagida? Yo'q, mana. Ey, men borman. Ey, taxta ustimga qulaydi hozir. Boring. Bolla. Mayli, bolla, videomiz oxirigacha yetolmay qoldi deb o'ylayman. Ulanmayapti mana dayı. İnternetin yok. Menga farqi yo'q. Interneting yo'q. O'zi man buni yo'q. Qani? Ey, Yo'yaman man bu loyni. Yo, mayli, boy aka, qaytarib bersam urmaysizmi? Okey. Mana qaytarib beraman. Mana. Bullama, urmaysiz. Kiyimlarimni ber. Ko'rsat olaring. Ye, 24 ta olmos mana qayerdan kelib qoldi? Bilmayman rostdan lekin. 24 ta olmos kelib qolibdi. Man Tasha. tashiyman mana. Tasha. Lekin man o'mudim. Tashanma. Kiyim ber, cho'g'ri. Man o'zimda bir. Man o'zimni kiyimim dabdalasi chiqyapti. Bo'ldi, boy aka. Ha, ke bo'ldi. Boy aka, bitta yuzni ko'ray. Yo'q. Ha, sanda tiklamayman bitta yerda. O, balda. Kayf ekan, Mana boy bitta aka. bitta. Voy, mana. Sursan. Bitta. Bittalashmani. O, mana sakraymiz. Sakraymiz. Nima olding hozir? Hech narsa. Baxti. Ko'rsat oling. Ko'rsat. Ko'rsat oling. To'g'ri ko'rsat. Loy. Nima olyapsan? Hech narsa bo'lmadi. Ko'rsat. Mana. To'g'ri ko'rsat. Bo'lmadi. Sus. Bu narsani rejalashtiryapsan. Ey, Hasan, makka. Bunda. Sen bo'lasan, ey. Amir, sen bo'lasan. Nima? Ana. Sen bo'lasan. Yo'q. Sen bo'lasan. Yo'q. Tilim qal. Shorts ayt. Man yashamaganman. Hozir loy kel. Men borman. Kirmang, kirmang. Mayli, bo'pti bolalar, videomiz tugadi. Ololmay qoldik, kechirasizlar. Bo'pti.